burgut tog'da ulg'ayadi 6 kitob 18 sakkizinchi trek men sendan bunday xatti harakatni umuman kutmagandim biznes hamkor deb o'ylagandim deya salomga alik olmasdan javob qildi fattoh norqulovich buni taqdir dedilar afandim hech kim qochib qutulolmaydigan taqdir ammo qariyb men tengi odamning qizimga uylanishini men taqdir deb hisoblamagan bo'lardim choki yanglish qildingiz, afandim yanglishganim rost bo'lsin qani o'tiringlar stulga buni qaranglar stulmisan stul bitta yo'q menimcha biror ikkita va undan ortiq yoshgina daraxtning po'stlog'ini shilib stulning o'rindig'ini shu bilan yopibdi afandim deya uning gapini bo'ldi selem bu o'tirgan stullaringizning terisi timsoqniki yoshini yashagan oshini oshagan timsoqnikidan to'rtta stulingizga bor yo'g'i ikkita timsoqning terisi ketgan xolos bechora timsoh mening daraxtga ichim achib o'tirgandi endi bilsam lekin nachora boyagina taqdir deganmidingiz janob demak timsohlarning ham peshonasiga shunday narsa bo'lish yozilgan ekan qo'yinglar nimalargadir achinishni axir men silim bilan yangilik olib keldimku dedi sabina gapga aralashib va bo'ynini cho'zib otasining yuzidan cho'lpillatib o'pib qo'ydi ular aylana stolning yoniga o'tirishdi sabina esa o'tirgan zahoti yana dik etib o'rnidan turdi yangilik nishonlanmaydimi men hozir u yugurib ichkariga kirib ketdi xo'sh dedi oyog'ini chalishtirgan fattoh norqulovich bundan keyingi rejalar qanday adashmasam sizning xotiningiz bor selim javob berishdan oldin o'rnidan turdi qo'lini orqasiga qilib bog'ladi da ayvonning chetiga bordi dengiz tomondan esayotgan mayin shabada olib kelgan namxush havodan simirdi rejani biroz ortga surib javobni ikkinchi savolingizdan boshlasam ha mening taqdirimda ilgari uylanish va uchta bolaning dunyoga kelishiga sababchi bo'lish yozilgan ekanki men buni bekamu ko's ado etganman ammo endilikda cho'k qiyinchilik iskanjasidaman buning oldingi sababi xotinimning kasalligi va ming afsuslar bo'lsinki hozirda u so'nggi kunlarini yashamoqda ehtimolki ertaga mening uyimga taziya bildirgani borsangiz kerak biroq bu sizning qizingizga uylanishimga asos bo'la olmaydi garchi avvalgi xotinim kasal bo'lmaganida ham sabinaga zo'r ishtiyoq bilan uylanardim men uni sevdim oldingisinichi dedi fattoh norqulovich kesatib zarurat nahotki shunchalik oddiy aytyapsizmi bu gapni boshqacha tushuntira olmayman. va buning tarixi juda ham uzun buning uchun ikkimiz qayergadir dam olgani borishimiz va men o'sha yerda miridan sirigacha kallamni boshqa narsalarga bo'lmay so'zlab berishim zarur endi esa u gapini oxirigacha yetkazmasidan sabina ko'rinish berdi uning qo'lida bitta shisha va uchta yaraqlagan qadah bor edi buni ko'rib erkaklarning ikkisi ham irjaydi menga bering xonim dedi salim o'ziga xos iltifot ko'rsatib albatta qadahlar to'qishtirilganidan keyin bir qultumdan ichildi adajon dedi sabina qadahni stolning ustiga qo'yib yangilik shuki biz nikohdan o'tib keldik nima qanday qilib dedi fattoh norqulovich hayratdan ko'zlari olayib judayam oddiy men selimga ko'nglimdagilarning barini ochiq oydin aytdim u esa ko'z ochib yumguncha barini bajardi ada men hozirgiday hech qachon baxtli bo'lmaganman ishoning qizning hayqirganini eshitibmi yoki oldindan gap so'zlarga quloq solib turganmidi har qalay roza ham lop etib chiqib keldi fattoh norqulovich qandaydir yengil tortdi xuddi yosh boladay quvondi axir u ham kimgadir suyanishi kerak ku bir paytlar shunday bo'lgan xotiniga suyangan chunki uning otasi amaldor edi qayerdan qanday undirishni juda yaxshi bilardi va yana uning yurishini bir ko'ring xuddi xokisor odamga o'xshaydi ha ha ishonavering qo'y og'zidan cho'p olmagan yuvvosh va hoksor lekin aslini ko'rsangiz sokin oqayotgan daryoning tubiga o'xshaydi bugun dedi fattoh norqulovich xotiniga qarab qizingning baxtli kuni ekan qizing bugungiday hech qachon baxtiyor bo'lmagan ekan uning baxtini selim yaratibdi ishonasanmi selim sabina bugungacha adashib qoqilib turtinib yurgan ekan buni qaraki turkiyada uni baxti quchoq ochib kutgan ekanki bizning xabarimiz bo'lmabdi adasi sabina baxtga loyiq emasmi biz uni qafas ichidan chiqqani bilan tabriklashimiz kerak mening onajonim deya yana hayqirdi sabina fattoh norqulovich esa xotini aytgan qafas to'g'risida o'ylay boshlagandi biz sening baxtli kuningni albatta restoranda nishonlaymiz shundaymi selim deya yuzida olam olam tabassum bilan kiyovga qaradi roza albatta bu siz bo'lmaydi men allaqachon buyurtma berib qo'yganman hozir sabina bilan sizlarni ham taklif qilgani kelgandik deb javob berdi selim sabina qo'lingdagi shishani menga ber baribir qachon qo'yish va ichish kerakligini bilmaysan deb kuldi fattoh norqulovich navbatdagi to'qishtirishdan keyin ularning hammasi yana qaytib joyiga o'tirdi baribir dedi fattoh norqulovich lablari orasini tutatqi bilan band qilish oldidan men tuzilgan rejani ko'rishim kerak yosh bola emasman shundoq ekan keyingi kunlarimizning rejasini tuzib qo'yishim cho'k ish bo'ladi Selim hayron bo'lganday sabinaga qaradi sabina esa otasiga nikoh shartnomasini ko'rishim kerak dedi qat'iy fattoh norqulovich nega dedi selim bu gal hayron bo'lganini ochiqcha ko'rsatib nega endi kelgusida zarurat bo'lib qolmasligi uchun selim iljaydi va o'rnidan turdida stolni aylanib o'tib fattoh norqulovichni ortidan quchoqladi afandim endi bundan buyon babam babam esini yeganmi bu biz ilgari kichkina kuchukchalarni baba derdik endi bu qistaloq yana o'rislarda baba degan atama bor xotin ayol juvon va hokazolarning qo'pol varianti ada dedi sabina jiddiy tortib maynavotchilikni bas qiling turkiyada birinchi kun yashayotganingiz yo'q selim nima demoqchi bo'lganini yaxshi bilasiz siz menga ishoning tamom va salom fattoh norqulovich najot istab xotiniga qaradi ey voh uning ham yuz ko'zidan selim tomonda ekanligi ko'rinib turardi selim dedi fattoh norqulovich ro'zaxonning o'rniga o'tir senga bitta gap aytaman xotinim esa menga kecha yutganimdan keltiradi uning hali o'n shishasi ochilmasdan turibdi balki ichmassiz kecha judayam ko'payib ketganini o'zingiz ham yaxshi bilasiz deya e'tiroz bildirdi ro'za aytganni bajaring tamom vasalom ro'za noiloj erining buyrug'ini bajarish uchun qovog'ini osiltirgancha ketdi shundan so'ng yonidan joy olgan selimga yuzlangan fattoh Norqolovich barmoqlarini qayirib qarsillatgancha ko'p emas bor yo'g'i 250 ming dollar berasan ana undan so'ng shartnoma tuzasanmi tuzmaysanmi ixtiyoring dedi selimning rangi birdan oqardi axir unda ayni paytda buncha pul yo'q edi bor lekin chet el banklarida naqd 2 million axir pullarini cho'ntagiga solib yurmaydi-ku. afandim jonim sadha bo'lsin men pulning yuziga qaraydigan odam emasman illo undan jirkanaman pulni ko'p topishimdan maqsadim albatta xobbi jirkanasiz ammo hobbi g'alati emasmi albatta shunday deyishingizni bilardim tabiatning o'ta noyob hodisasi o'zingiz o'ta sevmaydigan va rasboh hisoblaydigan narsani to'plashni boshqa har nimadan ustun qo'yarkansiz shundaymi mayli siz aytgancha bo'la qolsin ammo ikki yuz mingni keltirib qo'yasiz selimning rangi biroz gezardi ro'za bilan sabina ularning suhbatini ayvon ostonasida turib eshitishdi har ikkisi ham xafa bo'ldi fattoh norqulovichdan axir shunaqasi ham bo'ladimi sabina cho'r emaski ota uning ustidan savdolashsa mana dedi ro'za turgan joyidan oldinga ildamlarkan busiz har qanday suhbat zerikarli undan keyin bugun hamma ko'ngilxushlik qilishi kerak jiddiy gap so'zlar taxmonda turib tursin uning ham ishlatiladigan vaqt soati bor selim miyig'ida kularkan sen xotining kallang ishlarkan sabina senga o'xshaganidan judayam xursandman ammo fattoh norqulovichning kuni bitganga o'xshaydi darvoqe dengiz baliqlarining odam go'shti yemay qo'yganiga ancha bo'lgan bo'lsa kerak deya ko'nglidan o'tkazdi firdavus metrodan chiqdi u oxirgi poyezd bilan kelgan odam siyrak edi odamlarning hammasi uyiga shoshayotgandi bir firdavs jonini xatarga qo'yish uchun ketayotgan bo'lsa yana bir yigit shunchaki sang'ib yurgandi u bugun ertalab xorazmdan poyezdga kelgan yangi tashmida otasi yotibdi o'pkasi kasal o'pkasi bir necha yildan beri har yili naq bir oy davolanadi har yili o'g'li uni ko'rgani keladi har yili mehmonxonaga joylasholmaydi puli kamlik qiladi har yili u kasalxonaning o'rindig'ida o'tirib tunni tongga ulaydi faqat bu yil uning sang'igisi kelib qoldi metroning u boshidan bu boshigacha sakkiz marta borib keldi shu bilan vaqt o'tganini bilmay qoldi keyin mana shu poyezdga o'tiramanda chorsuvdan chiqaman keyin avtobusda tashmiga yetib olaman deya o'yladi lekin poyezd uni umuman boshqa tomonga olib ketdi va so'nggi bekatga qizginaning shirali ovozi eshitildi oxirgi bekat maksim gorkiy u vagondan chiqdi ammo narigi tomonda yo'lga poyezd yo'q edi shunda kimningdir poyezdlar to'xtadi metro yopiladi deganini eshitdi va el qatori tashqariga chiqishga majbur bo'ldi yana bitta uyiga shoshmayotgan odam miraziz u firdavsning yolg'iz o'zim boraman deganiga xo'p dediyu lekin ko'ngli bo'lmadi chunki firdavsni xuddi o'g'liday yaxshi ko'radi undan keyin firdavs bilan mavzunaning oralaridagi munosabatdan ozmi ko'pmi xabari bor ich ichidan -e xursand lekin buni bildirmaydi shu boisdan ham sekin firdavsga sezdirmasdan uning ortidan tushdi qo'ynida esa to'poncha bor firdavs bekordan bekorga bunday vaqtni tanlamaganida abram uni kutsa taxminan soat ikki dan keyin kutadi chunki xuddi shu payt odam oyog'i siyraklashganda siyraklashadi xuddi shu mahal o'g'irlar uchun ham ayni vaqti demak undan oldin borish kerak toki abram g'aflatda qolsin firdavs yosh jismonan baquvvat buning ustiga sportchi bir birpasda yengil qadam tashlab ilgarilab ketdi mirazning esa biror ikki yuz qadamdan keyin yuragi hapqirib qoldi essiz yosh bo'lganimda kerak bo'lsa firdavsdan ham o'tib ketardim dedi o'ziga o'zi shunga qaramasdan ildamlab yurishga harakat qildi ammo baribir ortda qolib ketaverdi bu orada firdavs mahalla ichkarisiga kirib ko'zdan yo'qoldi yaxshiki miraziz abramning uyini biladi aks holda bo'lg'usa kuyovini topolmay bo'lari bo'lardi abram qo'yib ketgan qo'riqchilar oldidan firdavsgacha olti kishi ketma ket o'tdi shulardan uchtasi yolg'iz edi qo'riqchilar ularning oldini to'sib chiqishdi kimsan qayerga boryapsan o'tishga bu yerdan boshqa yo'l quriganmidi deb do'q po'pista qilishdi keyin ikkisining ham hafsarasi pir bo'ldi abram vahima qilgan firdavs kelmaydi hozir o'zining o'ziga uzu o'zi qovurilgan payti bunaqangi payt birovning uyiga bostirib borishga uning asabi dosh bermaydi deb o'ylashdi va narida o'ynay boshlashdi oldiniga shunchaki o'yin bo'ldi qizimadi darrov biri ikkinchisiga qimor taklif qildi qarabsizki o'yinga jon kirdi taqir etkazib toshlarini bunisi tashlaydi unisi butun diqqat e'tiborini raqibining harakatlarini kuzatishga qaratadi keyin o'zi tosh otadi ko'nglidagi raqam tushmaydi so'kinadi va yoniga qo'yilgan shishadan qulqullatib ichimlik ichadi o'sha o'sha ichimlikdan boshni aylantirib kayfni taroq qiladiganidan ular firdasning darvozadan ichkariga kirganini sezishmadi ham chunki raqamlardan biri toshni bitta ilgarilatib qo'ygan ikkinchisi buni ko'rib qolgan va jahl otiga mingan edi firdavs oyog'ining uchida yurib ularni juda yaqinigacha bordi senga ikkiyu olti tushgandi sen uchu olti yurding toshni qaytarib qo'y bekor aytibsan tosh ikkiyu olti lekin men mana bu teshikdan oldim ko'zingni kattaroq och bundan emas mana bundan olding ko'rmadi deb o'yladingmi kayfing oshib qolibdi firdavsning kulgisi qistadi va nardaga qarab men ham ko'rdim o'ynasang to'g'ri o'yna nega g'irromlik qilasan dedi ana guvoq dedi dedi. sen dedi toshni noto'g'ri qo'ygan nardavoz sotilgansan ikkoving bir bo'lib to'xta qayerdan kelib qolding sen kimsan nardavoz sherigiga qaradi va shu zahoti ikkisi ham to'pponchasini olish uchun qo'llarini cho'ntaklariga tiqmoqchi bo'lishdi-yu, ammo kech qolishdi firdavs birining bo'yniga urdi uning nafasi qaytdi ikkala qo'li bilan bo'ynini ushladi ikkinchisini esa tirsagidan tutib orqasiga qayirdi birdan og'riq paydo bo'lib nardavoz baqirib yubordi va qurolidan ayrildi shu zahoti to'pponcha birinchi nardachining peshonasiga tiraldi illo u endi nafas ola boshlagan va o'ziga kelishga ulgurib qurol tomonga qo'lini uzatgan edi menga ber dedi tahdid qildi firdavs noiloj qolgan yigit unga qurolini berdi endi ikkalang ham o'rningdan turib kamaringni yech meni tanigan bo'lsanglar kerak shunday ekan shavqat kutmanglar ayniqsa bugun chunki men quturganman bilasizlar quturgan odam hech nimadan qaytmaydi tez tez aytganimni qilinglar nardabozlar darrov unga kamarini yechib berishdi kim bor uyda so'radi firdavs ularning kamari bilan qo'llarini chandib bog'lash asnosida hech kim dedi bittasi ogohlantiraman yolg'onni yoqtirmayman shunday ekan rost gapiringlar yoqsa miyalaringning qatig'ini to'kaman rost ikkovimizdan boshqa hech kim yo'q abramchi u allaqachon ketgan qayerga bizga hisob bermaydi boshqa yigitlar bilan birga ketdi nega unda bu yerda o'tiribsizlar u seni keladi dedi kelishi bilan otib tashlanglar dedi nega otmadinglar haligi biz firdavs uning gapini oxirgacha eshitmay ko'ksiga urdi keyin ikkalang ham uyga yur dedi firdavs ichkarida de bitta mushukdan boshqa jonzot topolmagach battar asabiylashdi bir xayol mana vu ikkisini o'lasi qilib kaltaklamoqchi keltak, ham bo'ldi ammo bunday qilishdan mazmun topmadi buning ustiga qo'lida to'pponcha bilan miraziz ham kelib qoldi